Hech o'ylab ko'rganmisiz, yirtqich hayvonlar orasida bo'ri, sher va yo'lbarsdan kuchsizroq bo'lishiga qaramasdan nima uchun sirkda qo'lga o'rgatilmaydi? Qizig'a, chunki bo'ri ularga qaraganda yolg'izlikni ko'proq xush ko'radi va urushqoq hayvon hisoblanadi. Yaqinda esa Samarqandning Urgut tumanlik Zokir aka Mixliyev o'z ukasining farzandlarini bo'rining hamlasidan qutqarib qoldi. Ruxsora G'ofurova bu voqea qanday sodir bo'lganligini bilish maqsadida u kishi bilan suhbatda bo'ldi. Samarqand viloyati Urgut tumanidagi tirsakli qishlog'i tog' yon bag'rida joylashgan. Bu atrofda 4 ta qishloq bo'lib, aholi ulkan tog'larning, qiradirlarning go'zalligidan bahramand bo'lib umr guzaronlik qiladi. Ammo bu maftunkor tabiat qo'ynida beozor jonivorlar bilan birga vahshiy hayvonlar ham yashaydi. Shu qishloqda istiqomat qiluvchi Zokir aka Mixliyev yaqinda uygacha kirib hamla qilgan bo'rining changalidan 3 bolaning hayotini saqlab qoldi. Uyda yotibdik. 3 ta bola bor edi. Bir kuchukcha kirib keldi. O'zim bilaman u kishini, hech bunaqa odati ham yo'q, xarakteri ham yo'q edi. Jonatal bo'lsa uyga qochib keldi, sandal ichiga kirib ketdi. Sandal ichiga kirib ketgan, bo'ri orqasidan yugurib kirdi, yaqin vaqt qaradi, kuchuk topolmadi. Bolalar o'tirgan edi bittasi mashinada yotgan edi, bolalar ko'rib qoldi. Keyin qarasam bolalarga tayyorlanyapti. Ozroq qolyapti, bir qarishlar qolyapti bolani tishlashib. Endi biz o'zbeklar biroz bolajon xalq bo'lamiz. Bola azob tortmadi, moyib qiladi, o'ldirib qo'ymasa ham moyib qiladi. Birdan tashlarni yaxba qildim, o'ng qo'lim chirib ketib qoldi. Chap tomondan borgan ekanman, o'ng qulog'idan ushlab, chap qulog'idan o'ng qulog'idan ushladim. Lekin o'ng qo'lim chirib ketgandan keyin shu yerimdan tishladi. Qo'lni olgandan keyin ham ushlab, yarim soat bo'lsa 20 minutlar alg'ib turdim. Ushlab, mahkamalik ko'kramga bosib qulog'idan ushlaganman. Qochib qutilolmaydi. Zokir akaning ukasining farzandlari Samar, Samir va 2 yoshli Suhaylo tirik bo'rining hamlasiga va amakisining jasurligiga guvoh bo'ldi. Bu voqeani 4 yoshli Samir shunday xotirlaydi. Kuchuk birinchi kirib, sandalni ichiga kirib ketdi. Keyin bo'ri quvalab keldi. Va inajon dedim men. Keyin otam chovu boydi dedim, qulog'idan ushlab oldi. Nimani? Bo'rini. Keyin bitta qo'li bo'shalib ketdi, keyin tishlab oldi qo'lidan. Hayvonlarning orasida bo'ri noyob jonivorlardan hisoblanib, odamlar uni mard hayvon deb hisoblashadi. Bo'ri hech qachon jonsiz o'ljaga yoki boshqa hayvonlarning yemagiga nazar solmaydi. Jon taslim qilganda ham g'ingshimas va orqasiga qaramas ekan. Bu jonivor yurtimizda qizil kitobga kiritilgan bo'lib, uni ovlash taqiqlanadi. Zokir aka ham bo'ri bilan birinchi bor to'qnash kelgani va bunga majbur bo'lgani haqida gapiradi. Odamlar aytadiku, bo'ri bo'lsa g'ingshima deb. Endi bo'rini mardlik tomonida qarang, shunday ushlab masalan, u o'lyapti, bir ham matali qilgan emas, g'ingshigan ham emas, yaqin vaqt o'zini jontalvasi ham qilgan emas. Endi uni ham bir xudo ham taolo yaratgan juda lekin mard narsa bo'lar ekanda, mard jonzor. Sherdan ham, yo'lbarsdan ham ko'ra shu bo'ri mard bo'ladi, g'ingshimaydi, orqasiga ham qaramaydi. Zokir aka bo'ri changaldan 3 bolani hayotini saqlab qolgani haqidagi xabar hamma qishloqqa tarqaldi. 3 ta bolani shunday ustiga turib, shunday og'zini ochib turgan bo'rini olaman olaman deb turgan bo'rini borib turib o'zini tashlab bo'rini ustiga o'zini tashlab hattoki bolalar qutqarish uchun hey mayli men ketsam ham shu bolalar qolsin degan holatga kelgan shu holatlar shu paytda jon holatda yugurgan shuni qutqarish uchun shunday bo'lishi kerak odam jasur bo'lishi kerak ushlaganlarini bir ko'rganmiz ushlab kelganlarini ko'rganmiz bo'rilarni o'zini bog'lab qo'ygan joylarini ko'rganmiz lekin olishish qopqon bilan ushlagan ular qopqonni qo'yganda qopqon bilan ha bu yigit endi Zokirjon olishib bu katta bir bo'ri bilan olishdi o'zi bir aqlga sig'maydigan holat bu ammo bu holatni Zokir aka qahramonlik deb hisoblamaydi qanday ekan qahramon endi har bir odam shunday ish qila olishi mumkinda endi qahramonlik emas bu bolalar ko'rib turgandan keyin odam qanday hali qiladi odamda bir mehr shafqat rahm degan narsa bo'ladiku shu narsalarda bolalarga hech nima qilmabdi ha jara jig'ilding turding jara bo'lsa bitadi bolam dedim hech nima qilmabdi jonga zarar bo'lmabdi dedim ukalariga qaraganda man irodasi kuchli qo'rqish pisish bu narsadan bir nimalardan qaytish yo'q bugun oppoq qor bilan qoplangan viqorli tog' yon bag'rida oddiy va mehnatkash yurtdoshlarimiz yashashadi
Ular orasida afsonalardagi kabi alpomish er yigitlar, xalq tilida aytganda bo'ri bosarlar ham bor. Ruxsora G'afur va Sanjar Boboyev hudud o'z axborot tahliliy dasturi uchun tayyorlandi. Ham arzon, ham sifatli xizmatlar. Yap yangi yengil avtomobillarda Qozog'iston chegarasiga chiqib kelib migratsiya kartasini yangilash. O'zbekistonning barcha viloyatlariga uyingiz eshigi ostigacha yuk va turli katta kichik buyumlarni jo'natish. Sankt-Peterburg va Moskva shaharlaridan Toshkentga yoki Toshkentdan Sankt-Peterburg va Moskva shaharlariga yengil avtomobillarda tez va arzon narxlarda yetib olish. Do'stlarimiz 10 yillik ish tajribasiga egalar va sifatiga kafolat berishadi.